Assalomu alaykum, hurmatli O'zbekiston musulmon ahli do'stlar. Hozir namozdan, asr namozidan chiqib ketaturdik. Yo'lda onaxonimiz "Ne dik?" dedi. Ne dik? Salom aytyapti O'zbekiston ahliga. Xorazmdan ekan. Kutib oldik, ha. Rahmat. Borib kutib olaman deb edim. Yine kutib oldim. Yig'ladingizmi ko'zlaringizdan? Yig'ladim ya, aytgandir. Ha. Ne dik deyapti deb. Mashalloh. Yanvarda boradi deb edi xo'jayinim. Yo'q dedik, men kutib olaman inshaalloh deb edim. Yine Alloh Kuzatib taolo turasiz, niyatimizni berdi. Rahmat. Chin dildan niyat qilsa, hamma narsa bo'lar ekanda. Chin ko'ngil. Allohga oson, biz bandalar hammasiga erishguvchimiz. Kuzatinglar, do'stlar. Mana. Hammaga shura kelish nasib etsin. Ilohim, ilohim. Allohim qabul etsin, Allohim. Yaxshi joylar. Ziyoratlaring qabul bo'lsin. Rahmat Allohim sizga ham. Murodlaringni bersin. Kuzatinglar, do'stlar. Bilol do'stimiz ham kelyapti. Kechqurungacha yetib kelib qoladi. Qani qolganlar? Hozir keladi ular. Chiqadi, biz o'qib chiqdik. Ha. Kelyapti.